Assalomu alaykum va rahmatulloh. Quyosh botib qolmasdan sizlarga shuni rangini ko'rsatgim keldi. Qaranglar. Fioletovi deymiz. Rangini ko'rsatib bera olayapti telefon Xudo xolisa. Qora, oq ranglarini ko'rsatganmiz. Orqasini bitta ochamiz. Yettita o'rindiqli avtomobilimiz. Elektr privitda yopiladi yana. Mashalloh. Avtomobilning tashqi ko'rinishi haqida bitta baho berib qo'yasizlar va rangiga. Men harakat qildim shu quyosh tushadigan tomonni ko'rsatib berishga. Rangi Xudo xolisa sizlarga yaxshi ko'rinadi deb umid qilaman. Avtomobilni texnik xarakteristikasi bo'yicha ozgina tushuntirib berib ketaman. 360 gradusli kamera, betta parktronik mavjud, radarimiz bor. Hop, balonlarimiz 255 45 R 20-chi razmerda. Hop, 360 gradusli kamera, panorama. Salonimizdan rangi ham o'ziga o'xshagan rangda, ya'ni fioletovi, purple. Hop, dinalarimizda elektr privitda eslab qolish funksiyasi bor. Dinalar to'q, faqat fioletovini to'q rangi dinalarimizdan rangi. Hop, multirol, bu yerda faranligirovka qilish knopkasi. Hop, 2 zonali klimat kontrol, katta monitor. Lukimiz juda ham katta panorama, ya'ni luk emas. Oba, ochaman hali mashina zavod bo'lmadi. Hop, ikkita pul chiqadi. Bitta mashinani bosib ko'ramiz, mana shu mashinani orqaga yurib bersa bitta. Chutdilik, mashinani tortishi bor, menga yoqdi. Zo'r oldi. Bu go'dasiga, bu motoriga bu rasvodiga bu mashinani bunaqa tortishi men uchun yaxshi hisoblanadi.